Alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun kech bo'lishiga qaramasdan Xorazm Xivaga 11:05 motoblogimiz Toyota, kichkina to'rt traktorimiz sotildi. Shu traktorimizni egasiga olib borib berish jarayonidamiz. Mashinaga massasini qo'shadigan jarayon mana bu yerda oldida turadi. Buni massasi qo'shiladi, mana qo'shildi. Gazi ko'tariladi, gazi bitta kalitda o'tiladi. 11:05 traktorimiz bitta kalitda yonadi. Kimga kerak bo'lsa, xayr, xohlagan rusumidan, xoh 11:05, xoh qolgan barcha traktorlar оптом bazadan Toshkent shahri Arkulo bozorida xarid qilishingiz mumkin. Bu Xivaga ketdi traktorimiz hozir. Kimga ham telefon mobodo kerak bo'lsa, layk, подписка larni bosib qo'yasizlar. Juda ham 11:05 traktorlarimiz hozircha, to'g'risi, yaxshi ish ketyapti. Оптом bazadan, оптом narxlarda, birinchi qo'ldan. Вообще shopirimiz ikki ham shopir вообще. Komplektlarda nimalar bor? Komplektlarda plugi bor, frezeri bor. Akalar, bonus sifatida. Mana ключ набор larni ham qo'shib beryapmiz. Nasib bo'lsa ishlatish uchun. Akalar, layk, подписка ni bosib qo'yamiz. 95% odam без layk, без подписка ko'rayotgan ekan. Akalar, bitta layk, bitta подписка hech narsani o'zgartirmaydi. Bizga pul mul berilmaydi. Просто ko'pga taraladi, chekka chekka hududlarga boradi. Shunisiga e'tibor beradigan joylaringiz. Xudo xohlasa, inshaalloh kimga kerak bo'lsa, telefon qilib kelaverasizlar. Har xil rusumidan, оптом bazadan, оптом narxlarda. Sotilgan narxi yetkazib berishi bilan, akalar, так Xorazm Xivaga yetkazib berishi bilan hamma komplekt dastalari bilan 28 million 800 ming so'mga yo'l kira, pul kiralari bilan ichida bo'lyapti. Kelib bemalol kimga kerak bo'lsa xarid qilishingiz mumkin. Sizlar ham оптом bazadan, оптом narxlarda layk, подписка ni bosishni unutmang. Jonlaringiz sog' bo'lsin. To'liq kerak bo'lsa, Xudo xohlasa, inshaalloh yana ham sizlarga zo'r video chiqaramiz. Kommentariyaga yozib qo'ying. Pastda nomerlar bor. Kimga kerak bo'lsa, xohlaganidan sizlarga chiqarib, layk, подписка ni bosib qo'ysalaringiz, оптом bazada, оптом narxlarda qilib beradi. Jonlaringiz sog' bo'lsin.